bani inson <mimitation> ojiz qilib yaratilingan zaif qilib yaratilingan yosh bolaning zaifligi go'dakligida quvvatsizligida qari odamning ojizligi esa quvvatining ketib qolganida kambag'alning zaifligi bor molu dunyoning yo'qligi qo'lning kaltaligida boyni ham zaifligi bor molu dunyoni boshqarishga qiynalib qolganligida har bir zog' borki bir dog'i bor payg'ambar alayhissalotu vassalom yuqorida zikr qilgan hadis oyatlar payg'ambar alayhissalomni hayotlarini olib qarasak payg'ambar alayhissalotu vassalomni zaif toifaga nochor toifaga yordamga muhtoj toifaga marhamatlari dahaziyoda edi yosh bolani kechirardilar mingashtirardilar yonlariga yaqin qilardilar ular yoshda bolada bizlar ham yoshlar tarbiyasida mana shunday bo'lmog'imiz kerak